Nilrich bilasizlar, немецкий brend o'zi. Germaniyani bilasizlar, БАД lari bilan rivojlangan Germaniya. БАД doridan qimmatroq bo'ladi. Nimaga? Chunki tabiiy elementli bo'ladi. Omega 3, 6, 9, omegani kuchaytirilgan varianti insonga nima beradi? Qon aylanishini yaxshilab beradi, miyaga kislorod beradi, сахар i borligi ham yaxshi, сахар ni me'yorlashtirib beradi. Сахар borlar ham ichsa bo'ladi bemalol. Ko'z nuriga yaxshi. Omegani bilasizlar, o'zim bumlagan berganimda bir oy, 2 oydan keyin aytganlarda, bolam 4 bet kitob o'qiyotgandim, hozir 6 bet qildim shu narsani. 4 betda уже ko'zlarim xiralashib qolyotgandi, 6 bet o'qiyapman hozir, deb aytdilarda. Man o'zim guvohi bo'lganligi uchun anaqa shu narsani bemalol klientlarga tavsiya qila olamanda shu narsani. Immunitet ham ko'tariladida, aka. Buni yana bitta plyus tarafi bor ekan: ovqatdan keyin ichsangiz, вес berar ekan, ovqatdan oldin ichsangiz, вес ingizni tushirib, sekin, легкий tushirib berishga yordam berar ekan.